سلامت باشید دوستان. حاجی عبدالرحمن بشر دوست کیچه و کندوز تنمی آوارالرگه یاردم ترقت ماخته. میمنه قوشنو اولسوالکلردگی جنگلردن قاشکن منگلب آدملرنه اوز بغرگه آلده. برسلکی آجوزای قمر مرحوم آجوزای نبجانده اوغلره که منشو هرنگ تمام این کنودلرنه حتی قانون توشه پرچ تقریبا 100 جوره کلا مانشون مجرای اولسوالی قیصارگه کتگم دلکی بلانه انشالله تاوزو کنید برابز. Mana bu tikilgan chodirlar ostida hayot kechirayotgan ovoralarning kichik bir timsolini ko'rish mumkin. Yordamga muhtojlarda avvallar qorin to'ydirish muammosi bo'lgan bo'lsa, ob-havo keskin sovishi bilan ahvollari tobora abgorlashgan. Ayni bersilam uni tagizindagilik bilan sog' yosh bo'chali chaqaloq. Uydaylar jag'rashib chiqadi tong otguncha sen ko'rpa bo'lmasa, non bo'lmasa, o'qib yopsa, marzlikka pul bo'lmasa, bir to'shak bo'lmasa. Bu ko'yni qatl qavish mardim getirib berib tuya muzilib qolibdi. Xonalar abot anozi ko'p ko'mak qiladi. Biroq bizda biroq noni biz bor yo yo'q desang ana shunday qilib jag'rashib chiqadi bizimizdan oya. Qanday qilalimizda desang biroqdan bo'lmasa biroq ko'mak kelsin. Biz Qaysardan kelibmiz, darvadar xokbazarmiz, hammamiz. Bashar do'stim kelibdi mana bu yerga mana manqar keltirdi, o'tin keltirdi, non keltirib berdi attasi karamat. Xonasi avat boriga shukr shularni mana bizani sog'iradi o'ldiradi o'ylaymiz mana bunday qaymaga to'shagan zot tommaymiz o'ltirga yopgani ko'rpa tommaymiz bizaga darbadar bo'ldik bizaga qiyomat bo'ldi mana xudo bunday peshonamizga bunday kun tikib qo'ygan bizani qahraton qish arafasida hammadan ko'proq sovuq ochlikka tob keltirolmaydigan eng zaif qatlam bu bolalardir. Xo'ja Sabzpo'shlik mana bu onani qanday qilib bolalarini qishdan amon chiqarish qayg'usi bosgan. Janglarda uyiga og'ir qurol o'qi teggani natijasida turmush o'rtog'i halok bo'lib bevasi uch go'dak bilan yolg'iz qolgan. Mojikni yegdaymiz, ne ishkidaymiz, ne yopkidaymiz, bir zotimiz yoqdi bizlar. Mojik kelib shunday yag'illan qollan tagiga yatib bizlar. Mashallohga. Bir joydan bir kampal bir ko'rpa berbay desangiz ana shular ustiga yopaman men o'zim kecha tong otguncha bularga qarab o'ltirib chiqaman mosh ana bularni momunda to'pili momunda kaoshi yo'q ustiga jampari yo'qdi bizlarga ko'mak qilsinlar. Hozirgi kunda uy joylaridan ayrilganlarni darda faqatgina ular yuz tutayotgan ochlik va sovuqdan qanday amon qolish kabi muammolardan iborat emas. O'z uylariga qaytishni istayotgan ovoralar ular turgan mintaqalarda amniyatni ta'minlashini talab qilmoqdalar. Moshon kelganimiz beri bizlarga bir joydan ko'mak kelgan emon qor yog'in tagi momunda bo'lib yotibmiz bizni davlatdan arz o'tinar uydanimizni ham qilib bersinlar uydanimizga bahayr yamirsin bo'rali. Foryob volisi Naqibullo Foyiq ovoralar ahvolini o'z ko'zi bilan ko'rib ularning davlat yordamiga ehtiyoji ne qadar kattaligiga guvoh bo'ldi. Bularga bolalarga ayollarga na kiyim bor na yeyim bor na issiq joy bor. Bu sababdan avom ko'p sovuq kelgan va birdamga ham keldi mumkin ko'p bolalar talab bo'lsa u sababdan bularga oddiy zaruratlar yo'q va bizlar jahon muassasalaridan hamda boylardan taqozo etdikki to bu qishga yordam bersalar bu yordam berish tanovvolini yo hukumatni vazifasi emas balkam bu muassasalarni vazifasi bu boy odamlarni vazifasi va har kimda bir noni bo'lsa bundoq bir kunda yarim nonni bu bejorlarga berish vazifadir. Harchand onda-sonda nafaqat davlat balki nodavlat tashkilotlari ham va ba'zi xayrixoh shaxslar tomonidan yegulik ozuqa kiyim kechak kabi yordamlar tarqatiladi ammo bu yordamlar ovoralarni qish mavsumidagi barcha ehtiyojlarini qondirolmaydi. Bir joyda ko'ryapsizlar birga 18 fomil mardimi juma bozor birga mojir bo'lib kelgan korxonalarga hidoyat berdik archoji shu fomillarni tatib ko'mak oladi. Fomilga 5-5 dona kampali bordi set oshpazxonasi bordi u tarpoli bordi. So'nggi 3 yilda Foryobda qariyb 30 ming aholi uy joyini tashlab chiqqan. Bunga janglar shiddatlashgani, ocharchilik va ishsizlik sabab bo'lgan. Faqat shu yilning o'zida 8 ming oila ovora bo'lgan. Ulardan kamida 6 ming maymana va qolganlari esa tumanlardagi tinch hududlarda joylashtirilgan. Ovoralarning 3 dan 1 qismiga zaruriy yordam tarqatilgan. Xalos.
Boshqalar esa bunday yordamga faqat umid qilishlari mumkin. Shafi Begog'li, BBC, Kobul.